Nimaga magazinda sotadigan yong'oqchani narxi palon pul, uni narxiga ozgina qo'shsa, 10 baravar ko'proq yong'oq pishirsa bo'ladi, bilasizlarmi? Men dangasa ona emasman 30 kuni challengeimizni 23-kuniga og'izda erib ketadigan песочный yong'oqcha shirinligini tayyorlab ko'rsatib beraman. Ikkita tuxumni sarig'i, 1 osh qoshiq shakar, 1 chimdim tuz, 3 osh qoshiq smetana, 1 choy qoshiq vanilya shakari yaxshilab aralashtirib, chetroqqa qo'yib turamiz. Xamir qiladigan idishimizga 480 gramm un, 1 choy qoshiq разрыхлитель ilova olamiz. Xona haroratida erigan 250 gramm margarinni solib, крошка holiga keltirib, suyuq massamizni solib, yumshoqqina xamir qorib, paketga solib, yarim soatga холодильник ka qo'yib turamiz. Yarim soatdan keyin 6 grammdan erinmasdan tarozida o'lchab olinglar. Endi podvoliylarga tushib, mani oyijonimni qoliplariga o'xshagan oyijoninglarni ham qoliplari bo'lsa, ayni muddao. Agar topolmasanglar, Chinni bozorda ko'ruvdim. Xuddi shunaqa chugunligini olinglar, maslahatim. Qolipni boshida yaxshilab qizdirib, xamirlarni solib, boshida yaxshilab qolipni bosib turasizlar. Past olovda har 30 sekundda aylantirib-aylantirib, 4-5 daqiqa pishirib olamiz. Xuddi shunaqa qizargandan keyin olasizlar. Qarab turinglar, kuyib ketmasin. Ha, aytgancha, qolip umuman yog'lash shart emas. Chetidagi ortiqcha xamirlarni pichoq yordamida tozalab olib, ichini варёный сгущёнка bilan to'ldirib olamiz. Men ichiga chorakda yong'oq solganim uchun 2 banka варёный сгущёнка dan ozginasi qoldi. Shu masallig'imdan 80 ta yong'oqcha tayyor bo'pti. Nima deb o'ylaysizlar? 8 dona yong'oqchani magazindan palon pulga olgan yaxshimi yoki shuni puliga ozgina qo'shib 80 ta yong'oqcha pishirgan yaxshimi? Kommentariyaga yozib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.